Robbim, mening go'zal Allohim, o'zimni senga shikoyat qilishga keldim. Men kuchsizman, charchaganman. Sen imtihonlarimizni osonlashtir, yo Rob. Men Yusuf alayhissalom emasman. Bu quduq chuqur. Men Ibrohim alayhissalom emasman. Bu olov meni yoqar. Men Yaqub alayhissalom emasman. Bu qayg'u meni tugatar. Men Yunus alayhissalom emasman. Bu qorong'ulik meni bo'g'ar. Men ojizman. Men kuchsizman. Yordam.